Xush kelibsiz. Rahmat, rahmat, adajon, boringga shukur. Siz kelsangiz, biz ziyo keladi, nur keladi. Bugun Facebookga e'lon qilgan she'rimni o'qiyin, sen shuni yozib ol. Jonday yaqin do'stim. Jonday yaqin do'stim bo'lginki, yuragimday urishing kerak. Sen shundayin sodiq qolginki, posbonim bo'l hamisha sergak. Jonday yaqin do'stim bo'lginki, sezay doim g'amxo'r zo'rliging. Tegram uzra ko'paygan tulki, sen ularga ko'rsat sherliging. Jonday yaqin do'stim bo'lginki, ishonay men senga o'zimday, shodon bo'lsam baxtga to'lginki, dunyoga boq ikki ko'zimday. Jonday yaqin do'stim bo'lginki, yolg'iz qolmay qishi yozimda, yovlarimga bo'lmayin kulki, xato topolmasin so'zimdan. Jonday yaqin do'stim bo'lginki, talashganda olib ber orim, umring bo'yi sadoqat qilki, senla baland bo'lsin g'ururim. Jonday yaqin do'stim bo'lginki, g'am g'ussamda turgin yonimda, haqqo'yligim pand bersa bilki, g'irromlik yo'q asli qonimda. Jonday yaqin do'stim bo'lginki, suv kelsagar senla simiray, ahdim qat'iy bilib qo'yginki, tosh kelsagar senla kemiray. Jonday yaqin do'stim bo'lginki, almashtirmay dunyolariga, yashab yashab xulosam shuki, shukur qilay sening boringga.